Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Moskva Toshkent, Moskva Samarqand, Moskva Buxoro направление mana avtobuslarimiz qo'yildi. Ekranga o'zimiz nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Moskvadan Samarqandga mana ketyapti. Xudo xolasa Toshkentga ketadiganlar ham через Toshkent, Samarqand, Buxoro ketsanglar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Avtobusimizni ko'rib turibsizlar. Mana O'zbekiston nomerida, Buxoro nomerida mana vatandoshlar. Tanlovda adashmay прямой o'zimiz bilan bog'lanib kelsanglar, mana shunaqa avtobuslarda ketasizlar mana. Bitta-bitta paketlar tarqalib, mana oyoq kiyimlarni yechib chiqishyapti. Ekranga o'zimiz nomerlar bo'ladi, tanlovda adashmanglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Mana vatandoshlar, narxlari 5500 rubldan. Moskva Samarqand, Moskva Toshkent, Moskva Buxoro. Har kuni reyslarimiz bor, mana ko'rib turibsizlar mana. Bemalol murojaat qilib kelaverasizlar. Tanlovda adashmay прямой o'zimiz bilan bog'lanib kelinglar. Kanalimizga obuna bo'linglar, layk bosinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.